Insoniyat azaldan sayyoramiz Yerni qanday tuzilishdaligini bilishga, uni koinotdan qanaqa ko'rinish berishini ko'rishga qiziqib kelgan. Ilm-fan taraqqiyoti asnosida aviatsiya va raketa texnologiyasining rivojlanishi Yerni olisdan turib suratga olishga imkoniyat yaratdi va odamzodning bu orzusini ro'yobga chiqardi. Ushbu videoyimizda Yerni olis koinotdan olingan bir qancha tasvirlarini havola qilamiz. Bir 1946-yilning 24-oktyabrida Fao-2 raketasiga o'rnatilgan kamera yordamida olingan Yerning koinotdan tushirilgan birinchi surati. Surat 105 kilometr balandlikdan olingan. Bu surat esa AQShning birinchi fazogiri Alan Shepard tomonidan 1961-yilning 5-may sanasida olingan. Yerni sharsimon ekanligini namoyon etuvchi birinchi surat. Surat 1966-yili tushirilgan. Shu yilning 23-avgustida Qo'shma Shtatlarning Lunar Orbiter fazo apparati Oy sathidan 1200 kilometr balandlikdan turib Yerni suratga oldi. Bu Yerning Oy orbitasidan olingan birinchi surat edi. Bu tasvir esa oradan 1 yil o'tganidan so'ng Sovetlar Ittifoqining Luna 9 fazo apparati tomonidan olingan. To'liq Yerning birinchi rangli surati 1967-yilning 10-noyabrida AQShning ATS-3 sun'iy yo'ldoshi yordamida olindi. 1968-yilning 24-dekabrida Apollon 8 ekipaji a'zolari tomonidan olingan Yerning chiqishi deb nomlanuvchi surat. Umuman olganda to'liq Yerni, soddaroq qilib aytadigan bo'lsak, bir qarashning o'zida to'liq Yerni 24 nafar inson ko'rishga muyassar bo'lgan. Ularning barchasi Apollon dasturida Oy sari parvoz qilgan fazogirlar. Biz Oyni shunga o'xshash ko'rinishini ko'p ko'rganmiz. Oydan turib Yerni ham shu ko'rinishda ko'rish mumkin ekanligini Apollon 15 ekipaj a'zolari isbotlashdi. Oyga eng so'nggi bo'lib parvoz qilgan Apollon 17 fazogirlari tomonidan Yerdan 29 ming kilometr uzoqlikdan tushirilgan Yer surati. 1977-yilning 18-sentyabrida 11,6 million kilometr masofadan Voyager 1 fazo apparati tomonidan olingan Yer va Oy tasviri. Navbatdagi tasvir esa 1992-yili 6,2 million kilometr masofadan Galiley zondi orqali olingan. Bu tasvir esa Mars Express stansiyasi orqali 2003-yilning 3-iyulida 8 million kilometr masofadan olingan. 9,6 million kilometr masofadan Yunona zondi orqali olingan surat. 139 million kilometr uzoqlikdan Yer va Oyning ko'rinishi. Surat 2003-yilning 8-may sanasida Mars Global Surveyor apparati tomonidan olingan. Merkuriy sayyorasiga uchirilgan Messenger avtomatik stansiyasi 2010-yilning 6-may sanasida Yerdan 183 million kilometr masofadan Merkuriy orbitasidan turib zaminimizni suratga oldi. 2014-yilning 31-yanvarida Curiosity Marsga yurar apparati tomonidan bizdan 160 million kilometr uzoqlikdan olingan Yer surati. Suratda Mars osmonida Yer qanday ko'rinish berishini ko'rish mumkin. Bu Yerning Marsga olingan yagona surati emas. Mars sirtida va Mars orbitasida faoliyat olib borgan va borayotgan apparatlar tomonidan olingan Mars osmonidagi Yerning ko'rinishini aks etuvchi suratlar. Saturn orbitasida faoliyat olib borgan Cassini fazo apparati 2013-yilning 19-iyulida Yerni salkam 1,5 milliard kilometr masofadan turib suratga oldi.
1990-yilning 14-fevralida Voyager 1 Yerni 6 milliard kilometr uzoqlikdan suratga tushirgandi. Bu surat zaminimiz Yerni eng olis masofadan olingan surati hisoblanadi. Ushbu suratda sizu biz istiqomat qilayotgan Yer bor-yo'g'i 0,12 piksel joyni egallagan xolos. Shuning bilan biz ham videomizga yakun yasaymiz. Barchangizga xush kayfiyat tilagan holda keyingi videolarimizgacha ko'rishguncha deb qolamiz.